Bitta dona sarpa yig'amanda polni kurdan chopib ketish insofdanmi degan podushkalarim uchun men bugun sizga xolamni legendarniy spiskalarni ko'rsatmoqchiman. Storieslarimni anchadan beri ko'rayotganlar kiyim-kechak sarpamdan quturganim uchun bilsa kerak, lekin men bitta meni parfyumeriya quturgan ekan. O'shanga bugun sizlar bilan xolamni qolgan 30% gishtatlarini to'ldirgani bitta joyga o'tib kelamiz. Lekin bugun bizda bitta katta muammo bor. Butun bitta sarpaga olinadigan parfyumeriya uchun uydagilar благотворительный fonddan $500 menga ajratishdi. O'shanga bugun sizlar bilan men kelajakda qanchalik barakali kelin bo'la olishim mumkinligini ham sinab ko'ramiz. Let's get it. Auditoriyamdagi 80% qizlar mana shu Isadora kosmetikasi rekomendatsiya qilishganligi uchun mana shu yerga keldi. Qizlar men o'z chapani o'z beraman, mana shu Beruni tinchlik taraflab turaman. Как раз uyimga ham yaqin ekan. Afsonadan sal pastroqqa tushganda magazin joylashgan ekan. $500 pulim bilan butun bitta sarpamni qilgani keldim. Qani ko'ramiz, pulim yetadimi, yo'qmi? Qizlar, men bugun magazinga keldim. Adekvatniy sarpa yig'ishga. Hozir xolamiz spiskalarni sizlarga tashlab beraman. Bitta ko'rib olamiz, xo'p? Bo'ldi, tashladim sizga. Yig'olamizmi? Yig'amiz. Shunaqa qilib, men adekvatniy sarpa yig'ishga tushdim. Menga xayotir kerak edi. To'q kosmosdan ko'rinib turishim kerak. Bolanga o'xshagan. Yuzim kam qoldi, hozir kambaxroq ham bo'ladi. Kambaxal. Buni nima erimni tushirib tashlaymanmi? Ha qizlar, bizni kutgan onlar ham keldi. Hozir pulim yetmay qolsa zaxlabim chiqib ketaman deb turdim. No'nga to'tta было. Ровно. Qizlar ровно chiqdi. Hozir uyga borib olishga tak qo'yishgan paking qilib beraman. Ham qo'limda 80 ta paket ko'rganlardagi mashina artish kerakligi sarga tushib qoldi. Unpacking. Qizlar, hozirgi obzor qilmoqchi bo'lgan narsalarim любой bitta kelinning o'zi bilan parfyumeriyasida bo'lishi kerak. Shuning uchun mana sarpam endi universalniy bo'ldi. Bizda endi ham luxury, ham обычный kosmetika bor. Xo'jaboydan faqat mask xevlarni oldim. Yana toner, ulashuvchi krem, SPF. Shuning uchun bu byudjetga men 500 dan narsa olishga ulgurdim. Bu yerda ham tonalniy krem, ham konsiler, ham жидкий контуring, ham жидкий rumyana bor. Sistemamizda sertifikasi bo'lgani uchun qo'ydim. Endi bo'lsa luxury bo'lmagan kosmetikalarim obzor. Shuglamdan baza под макияж. Точилка на все случаи жизни. Tush mashinasi yaxshilab beradi deydi qizlar. Подводка Точилkamizdan brendidan. Сухой контуринг, рассыпчатая пудра, консилер. И mana dinozavrlar paytdan beri ishlatadigan BB shkaf. A teперь долгожданный люкс. O'sha wish listimdagi Charlotte Tilbury bunaqa kombosi. Endi bo'lsa men tushlarimni ko'rib chiqarim yana. Qizlar, men hozir qo'lim infarkt bo'lib qoladi. Charlotte bunaqa fiksator. Makiyaj tugatgandan keyin yuzingizni sepasizlar, kun davomida makiyajlar qotib turadi. Sizlarni vada. Puchkovoy kipri va ko'llarlar ham xolamiz spiskdan chiqdi. 80% ehtimol bilan bo'laman kerak bo'lmaydi, lekin mayli, xolami qo'ylari qolmay qo'ya qolsin. Spiskda o'chirsa turgan bunaqa kesishkalar. Bu kesishkalar oddiy emas ekan, pikmi, tualetni storik uchun gigiyenik narsalar. Sochlarimizda mayin bo'lish uchun balzam, shampun, xullas, vanna uchun pikmi naborlar. Feromondan bersa, to'g'risi bunaqa narsani oldin ko'rmagan ekanman, lekin hidi просто отпад. Bitta mana bunaqa naboram senga kerak edi deydi. Texnika kerak bo'ladigan любой narsa ichidan chiqar. U yoq kimga yes, bizani xonada endi konfetkalar sirri bo'ladi desa, nima qilaring, tualetga olib qo'yaverardik dedilar. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Shuncha olgan narsam hozir menga arzonga tushdimi yoki qimmatganmi? Kommentariyada yozib qoldiringlar.